Ne atacağım ben teni canım. Allah'a bir hesap şükür. Şerayam zor, güzel zor, ecep insan. Hem dostum hem paçam. Va yana niyat qilamiz, shu konsertlarni izlari ham bardavom bo'lsin. Amin. Shu niyatlarimiz, duolarimizni Alloh taolo dargohida mustajob etsin. Bak ne Neyinki so'ragan niyatimiz bo'lsa, Allohning o'zi yetkazsin. Assalomu alaykum Tojiyev. Babayım. Yaxshimisiz? Eng aylanib yuribsiz? Hava bir yine Atabek şehitimiz yine bir teklif etti hanedanına. Paytaxtımızda İstiklal Sarayı'nda Xuda xalası artık o konseri var 2. iyunda. Ama muhlislerin hemmesini çakıramaz. Yine büyük bir ustazlar geldi. Büyük. Hem sanatkarlar gelip şu artık o Xuda xalasa dua kıladılar. İlime nezatlı kod. Mümkün mü? Bir mazali ovoz kelib, usta, sizdan mazali istak keladi olibmi? Qadamingizga payanda. Fursat ben süründüm. Assalomu alaykum. Babayım. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Babay, Olmasın, yadınızda olmasın. olsa, yadınızda olsa bundan 10-15 yıl burun. 10-15 yıl burun. Ha. Ama İstiklal Sarayı'na konserte giriyorduk. Atabek siz men. Ha. Şunda Atabek bir nese dedi. Niyat qilib edi. Niyet kıladı. Usta, meni perzentim artık vayam işini katta sahnaya çıkış kılar mı kendi? Yaxşı niyet kılın. Ama perişteler o minnet durar dedi. Yine niyetimize yettik. Allah'a şükür. Allah'a büyük saf şükür. Aynen. Aynen tebrik ederim. Aynen bir narsalar bir resim kelib Bak aynen bak bak. Ne fakat Harizm, bütün Orta Asya hizmeti değilsin şu balamı. Ömür günü uzak olsun. Baktı devlet olup, İran bu ustazların izinden varıp, İran zuvanelerini alıp kudayım, prezidentimizin kolundan, hakim buanın kolundan, kette kette sovgalarını alıp otursun. Ilohi, amin. Artık oya uzak ömür, sağ selametlik, işlerine ahmet. Yolları ağ kuzey, yine kette yola kadam koydu. Yolları kutlu kadam koy kudayım. Do'stlarimni aynan. Bak sanatkarlı biri bak. Qo'li mazali. Kolu mazalı, üzüm mazalı. Babayım olmasa geldingiz mi? Rahmat, Kursent rahmat. olduk, kursent olduk aynen öyle. Ey Enver Sabirova konsertda taklifnoma berdingizmi? Siz Beraman. topshirib qo'yibman lekin. Beraman, beraman. Bu meni og'aynim u ham. Xudo xohlasa Xafa beraman. bo'lib Xudo yurmasiz. xohlasa hammamiz shonda olamiz nasib etsa shu kuni yetirsa Xudo xohlasa. Allohga bir Bugun milyonni tuzib berasiz, necha yilda Albatta. tamamlasangiz, xullas bugun bir duolaringizni Alloh, olamiz ustozlarimiz. Oh, oh. Qanday ovqat pishirsam, pishirsam, hop pishirsam. Chiqaraman kantini Armon yo'q yegani, yegani, yegani. Men pishirgan qovurdoqlarni. Oz pastlik, dalalan, dalalan. Mehnatim, iftixorim. Oz pastlik, tevarasi. Powerlar bo'ldi, power. Ayranı çıkın. Hey, hey. Tek duk soyuldu. 27 kilo geldi ölçedik. 27 kilo. Oh, so'yilgandan keyin. Petini olgandan keyin. Petini algandan keyin. Öpke yürek bağrı algandan keyin. Allah'a şükür buna. Ah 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 ah. Karakedinin ayranı. İnan zaytun yağı, zaytun yağı. Yürü zaytun yağına kadar. Necha gektardan chiqadi billa yani? Aa 10 gektar yerden çıktı bu, 10 gektar yerden. Usta qurishim yo'q. Bakkı zaytun desen öte veres. Salom. Omonmisan, sog'misan? Amin. Qadam yetib bara yetmasin, og'zi birchiligimizni Alloh taolo buzmasin. Alloh taolo Xudoyim shifosini ham bergin Xudoyim. Kolay, aynen herkese tebrikli ben aynen. Aynen. Babayım, Allah'a şükür Atabek şehitimiz. Yadınız olsa artık atacağım ya ayıp ettim bu. Artık atacağım tesisine girmedik İstiklal'a. Tesisine girmedik. Hava. Bahtiyar da usta dedi, meni bolamla shuni uni sahnaya chiqishib bo'larmikan dedi. Ey perishtalar umidingiz hammasi bor. Umid yenigan perishtalar. Allohga shukr. Ey 2 iyun kuni Ortiqboyni muxlislar nafaqat Xorazm viloyati, butun O'rta Osiyoni, respublikani muxlislarni taklif etamiz Taklif qilamiz Rustam Taklif qilamiz, aynan yuragim, aynan. Sizlarni taklif qilamiz. Ilohim ustozlarning ulug'i bo'lsin. Ko'taveradi Ortiqboy. Albatta. Tabriklayman. Ustozlarni taklif etdi, artık qo'y ukamiz bugun duo qilamiz. Allah Ustozlar bilan. Bolalar, молодец. Toji, Labbay. sizni fikringiz nechik endi bu konsertni bir Ey, konsert So'rama axir. O'ta tayyorgarlik zo'r. Ha. Shuncha boramiz, 2-3 xil kiyimdan ko'p bo'lgan. Ortiqboy 12 xil kiyim kesa cho'g' tiktiribdi. Yeting ey. 12 xil kesa cho'g' bo'lamu. Sizda necha xil kiyim bor? Menda bir dana kiyimim bor. Ha. İmini yazda giyemen, imini qishda giyemen. Sadaqam, to'yim, ishim, ot saqlargandam, mingam. Birgina shu. Ketganlar. Chet elga ketgandam shu. Bir shotka olib qo'yib, shu bilan yurib o'shib bir xil. Oila, shu xonadonlarda yaxshi kunlar bo'lsin Xudoyim. Chiroyli fayzli imoratlarni ichi faqat to'yxona bo'lsin. Hamisha og'zibirchiligimizni Alloh taolo buzmasin. Ota ishlaringiz Fayzli konsert bo'lsin. Ular farishtalar Rahmat ustoz, sog' bo'lg'aysizlar, rahmat. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum Azamat. Ya. Ilayim puli bor yurgaysan. Alloh xudoyim. Yo'q, assalomu alaykum. Ey yomon yuribdi-ku bu. Ha, Otabek. Didorlashdik. Assalomu alaykum. Salomat Sizlarni yig'anda kerak. Bo'lmasa diydorlashib bo'lmaydi usta. Gap bo'lishi mumkin. Birga kelishib bo'lmaydi hamma. Ya amin. Amin. Allah'ım. Salomat bo'ling. Har bir günimizni xayrli qilgin, butun duolarimizni ijobat qilgin, farzandlarimizga salohiyat, ibodatlarimizga go'zallik, rizqimizga baraka bergin. Mana shunday go'zal imoratlar, yaxshi to'ylarga yarashin. Chiroyli. Naki bir niyatlar bilan bir chiroyli bir dasturxon qilibsiz. Mana shu elni bir hamma ulug' hozirgi kunda ham ustozlarni yig'ib chiroyli niyatlar qilgan ekansiz, shu niyatlarni ijobat qilsinlar. Konsertlar ham o'rnidan boshlasin. Mana shu xonadonimizga yaxshi kunlarda kelib biza shunday bir tabriklab o'tirish nasib aylasin. Mana shu azamatdan shu Xudoyim oyoqqa turib, qo'lini torini olib, Aylanib ketasiz. mudom shu bizlarni qatorimizda yurib, hamma boshqa. Rahmat usta. Shu atalıqni molini boqin. Yolg'onlar ne dedi? Akşam günü bilan yesin. Ukalari Sapor aka, Jahongirni dadalari bo'ladi. Taklif buyurdi. Toji boshliq bo'ldi. Turkman Hayır, hayır. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azamat salom. Sen jonajon? Samolyotla uchmaydi. Yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum. Chaqqanmisiz? Bo'lmasa keldingizmi? Yo'q, yo'q. Usta kutmagan chiqdi. Assalomu alaykum. Formaga chiqdik hammamiz. Yaxshi o'tiribmizlar? Qani. Yaxshi o'tiribsizlar usta. Indama, unda Günde to'yda bo'lar. Aa, men hech narsa deb, men hech narsa demadim. Pullarni hammasini beraman deb oldirdi bu Otabek. Va. Baxtiyor amin. Sizlar bilan ishim bor. Ey, muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin, ha. Yashang. Oh. Muborak bo'lsin, yarashdi, yarashdi. Azamatli kaldı. Bedemen atam duruşu yere geldi bededen. Amin. Evvelambar Xudoyim bu tinchlikqa to'liqqa ko'z yedirmagay. O hurmat e'tibor uchun ming qulluq. Xudoyim ishlaringiz o'ng'idan bo'lib hammangiz. Oilangiz tinch bo'lib, topganlaringiz yaxshilikqa to'ylari buyurmoq nasib etsin. Obro' e'tiboringiz ziyoda bo'lg'ay. Yani konsert qilyapsam, bu hammam qilavermaydi o'yladi konsertni. Katta bir yaxshi shu san'atkorlar qatoriga qo'shilganini hisoblanadi. Konsert qilish, xalqni ziyod qilish. Bundan ham ziyoda bo'ladi. Biz artık odam var konsertlarga. Заграницаlarga chiqib ketib konsert qiladi. Men degan san'atkor yigitlar bular. Shular qatorida turibsan, obro' e'tiboring ziyoda bo'ladi. Konsertlaring doim bir ajoyib yuksak saviyada o'tgan. Amin. Xalq aytib bir ijtimoiy tarmoqlarga chiqib, emdollik xalqqa manzur bo'lg'ay, quvonib bir yaylar. Yana aytaveraman, obro' e'tiboring, hurmating shu ortiq otajondan kam bo'lmoq. Hammangizni assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh rahmat. Tabriklaymiz. Omon bo'lsin. Hojib yaxshi o'tiribmisiz? Usta, kayfiyat yaxshimi? Keyfiyat zo'r, otajon, Allohga shukr. Eve giden hem çıraylı. Zor, Allah'a şükür. zor, Zor, zor. Aynen öyle. Kutayım şükür. Yine ikinci yeri, üçüncü yeri bir. Allah. Allah Allah. Evet'ten çakırdılar. Elbette bir toy soğuk geldi usta. Toy soğuk geldiler. Ya bir iş toya vardılar. Yine bir de bir gemiz Kudayım kadar şükür. Ben kim? Ben Kudret Sunum atacağım ben seni canım. Allah'a bir kısa şükür. Şerayım zor, güzelim zor, ecep insan. Hem dostum hem paçam. Ben bunu hem halk ve ulu ettiler. Hamma biladi. Ulu ettiler. Yürekten güvene, yürekten güvene. Ben atacağım siz beni kanadamda toy mu, yaş gülemi atacağım tesirle bilinmem mi? Sabi sabi. Allah'a bir kısa şifasını verse vakti çalık yap bu. Evet gidin zor azı. Endi zo'r, zo'r. Hurmatli Xorazm san'atini otalari. Hammangizga ming rahmat bizani hurmat etganingiz uchun hali. Bu yerda setka kavobimiz turibdi, sho'romiz turibdi, Og'abek keladi. Lekin Qarmoq xohlasa. Xudo xohlasa, qarmoq bor, vajimiz ko'p, lekin har qanday shu nima desam kamol bir shaxs bo'lsangiz, har qanday bir maktabni egasisizlar. Bolam bugungi kunda asosan estrada yo'nalishi bo'lgan bilan shu mendan hech fotiha olsa, sizlardan ham shu bir fotiha olib katta yo'lga chiqayotir. Shuning uchun bir duo bersangizlar, niyat qilsangizlar, sizlarni yo'lingizni bergay. Iloyim. Shuning uchun bir nima deymiz, bir duolaringizni olish uchun geldik. Bir yandan bir sarpalarni bersak ruxsatlaringiz bilan. Yaşa, yaşa. Yaşa. Rahmat. Assalomu Esaslı alaykum. kamera vermeli. Zafarbek, Zafarbek. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat aka. Rahmat. Alloh razı olsun. Tabii boy olmasın. Mübarek olsun, mübarek olsun. Eşim diyor. Xorazmda yo'q edi. Hayır, hayır, hayır. Mübarek olsun. Hayır. Qani, hofiz. Ilohi amin. Amin. Ey Allah'ım, bugün de dualarımızı icabat qilgin, farzandlarimizga salohiyat, ibodatlarimizga go'zallik, rizqimizga baraka bergin. Mana shu yurtimizni tinchligini barqaror qilgin. Xalqimizni omon qilgin. Bugün mana shunday bir unutilmas kunda o'tiribmiz. Haqiqiy bir ulug' elni farzandlarimiz biza. Ulug' san'atni, buyuk san'atni davomchilari o'tiribdi mana bu yerda hammasi. Haqiqat. Xudoyim, avvalambor o'tgan pir ustozlarimizni hammalarini Allohim o'z rahmatiga olsin. Xudoyim yotgan joylarini yaxshi qilsin, oxiratlarini obod qilsin, ruhlarini bugun shod qilsin. Barchalarini Xudoyim. Odam aytib o'tirsak, shu Komiljon ustozimizdan, Ajra ustozimizdan boshlasak, necha nomlar Ortiq akalar, Ruzmat ustomlar, Quvondiq aka, O'rinboy akalar, Umaxon opalar, va hokazo. Bularni son sanog'i yo'q, Xudoyim. Yana bir bor barchamizga shularni san'at yo'lini bersin. Xudoyim, avvalambor ustozlar, sizlarga ming rahmat. Xudoyim, sog' salomat bo'linglar. Shu qo'llarimizni ochib turibmiz. Qo'llarimizni duoga ochsak, Alloh taolodan so'raymiz. Shogirdimiz elga, yurtga tanilib yuribdi. O'zini o'rnini topib yuribdi hozir. O'ziga yarasha muxlis orttirdi. Xudoyim bardavom bo'lsin, ko'z tegmasin. Rahmat, ustoz. Bir ulug' katta bir sahnada yaxshi niyat qilib, shu Xalqlar do'stligi saroyida bu bir chiroyli konsert qilaman deb niyat qilgan ekan, o'ngidan boshlab Alloh yori bo'lsin. Alloh madadkor bo'lsin. Yuzi yorug' bo'lsin, boshi tik bo'lib, bu hammamizni yuzimiz. Ustozlarni quvontirib bersin. Biz chin yurakdan duo qilamiz bugun. Ijobat bo'lsin, Xudoyim konsertlaring go'zal bo'lsin, bolam. Rahmat, ustoz. Yuzing yorug' bo'lib, shu atrofingdagi komandang bilan hammangiz o'ynab kulib, suvinishib, Xudoyim bizlar ham balkim nasib etgan sen yoningda bo'lish. Xudoyim chiroyli bo'lsin, ijobat bo'lsin. Hammalaringga ustozlar sog'lik, omonlik tilayman. Otabek, sana ming rahmat. Rahmat, ustoz. Salomat. Endi yanında bo'lmay ilojing yo'q choparni Amin, kiygandan amin. keyin. Ilohi amin. Otabek, sen ham ustozlarni nazari tushgan yigitsan. Shu san'atni nonini yeb farzandlaringga boqtir. Xudoyim, bugungi aytilib turgan duolar Alloh berganiday ijobat bo'lsin. Ortiqboyni man bilaman niyatini. Shu ustozlarni yo'lini bersin, shularni obro'yini bersin, shularni martabalarini bersin deb niyat qilib yuribdi. Hammangiz ham, sen ham, hammamiz ham shu niyatga qo'shilamiz. Aytamiz desak, niyatimiz ko'p, bu yerda 12gacha duo qilishimiz mumkin. Shuning uchun Xudoyim shu neyki murodlaring bo'lsa, Allohning o'zi yetirsin. Shu oldimizda konsertimiz chiroyli bo'lib, bizlar ham bir yonida turmoqni nasib bo'lsin. Amin, Allohu akbar. Rahmat, ustoz. Salomat bo'lg'aysiz. Hasanat. Hayt. Amin. Yaqinroq kel bobolar. Ular yaxshi gaplar qo'shag'on ish qilib, kutganglar chiroyli chiqsin, Iloyim. fayzli bo'lsin. Iloyim. Alloh fayz bergan bo'lsa, yuzingni xalqqa ishlatsin. Iloyim. To'xtamay izidan konsertdan. Amin. Rahmat, ustoz. Amin. Shifosini. Tila, tila. Ustalarimizni niyatlari Xudoyim yetib borsin. Shu bugungi o'tirishdan, konsertdan umidlari yetib turgan bo'lsangizlar, Xudodan so'rab turgan bo'lsangizlar, bekam ko'z ijobat etsin. Shu konsert qo'ygandan keyin izlarini to'xtatmay, shu ustalar duosini olib, yana konsert qo'yish nasib etsin. Rahmat, ustoz. Amin. Amin. Iloyim, shu ustozlarni aytilgan hammasi, do'stlarimiz aytilgan gaplar Alloh taolo dargohida qabul bo'lsin. Amin. Yaxshi niyat bilan Дружба xalqlar do'stligi nam aytib konsertda yaxshi duo qildik ustozlar bilan. Iloyim, shu hammasi ijobat bo'lsin. Nainki yaxshi niyat bilan yo'lga chiqqan bo'lsin, niyatingga yet. Men ustozlardan duo olib tursa, ertangi kunda shogirdlaring sendan duo olsin. Siz ham sog' salomat. Mana ustozdan chapon kiyizib duosini olib turibsiz, umringiz uzoq bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Shu konsert chiroyli bo'ldi deb so'nishib. Yana o'tirishimizlar Zakarat. davom et. Faqat ustam, kelinlarimiz hammasi chiroyli gaplarni aytdi. Ilohim sanatkor do'stlarimiz, ustoz san'atkorlar chiroyli gaplarni aytdi. Birinchi Alloh taolodan, Alloh taolo dargohida ijobat bo'lsin. Voy konsert dim chiroyli bo'lsin. Ilohim. Fayzli bo'lsin, oq yuzli obro'lar bo'lsin. Shu san'atkorlar aytgandek o'ynab kulib konsertim zo'r bo'ldi deb shu yerga banketlarni berib o'tirsin. Ilohim. Amin. İlahim şu yine artık o evvelambor bahtını atereyi sağaman olsun. İlahim. Şu atereyi dualar kollab kuvvetlay Kudayım. Yine ustazların yaxşı niyetleri, isteklerini bildirdi. İlahim ulu ustazla bula. Allah nezir düşen ustazla bula. İlahim şu duaları kollab kuvvetlay Kudayım. Büyük yola çıksan ilahim tebriklemem ki ustazla ulu olaysan. Vaktin yatma, həmişə elini hürmətdə olaysan, Kudayım. Her yıl kətdə ketə səhnələrə çıxış qılar yersən. Vaxtını ata sağ olsun, ustazla aman olsun. Sağ olun. Amin. Şurada ustozlar juda bir-biridan go'zal, chiroyli bir tilaklarni bildirdilar. Allohim dargohida qabul bo'lsin. Bo'lmasin, sen kutgandan ziyoda bo'lsin. Xudoyim shu konsert zo'r bo'ldi deb kelgan ustozlarni chaqirib yana bir tashkil berib o'tiradi Xudo. Ilohim. Ilohim. Ustozlar baxtimizga sog' salomat bo'lsin. Rahmat. Mudammo yaxshi kunlarda bizlar ham xizmat qiladi. Rahmat. Va qur robbi anzir munzir muborakan anta khayrul munzirin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar bi rahmatika ya Amin. Avvalambor konsertlar o'ng bo'lsin Otabek aka. Uka, ilohim shu ustozlar ajoyib gaplar aytdi. Ilohim shu ustozlarni tilaklari ijobat bo'lsin. Xudoyim yuzing yorug' qilsin Otabek aka. Ilohim shu hoji momolarni qilgan duolari Xudoyimga yetib borib, Xudoyim yuzing yorug' qilib, xalq ichida, el ichida yuzing yorug' bo'lib, eng bir yilni eng zo'r konserti degan bir nom olg'aysan Xudoyim. Rahmat. Izlari ko'paysin. Nafaqat O'zbekiston, O'rta Osiyo, dunyoda zallarda konsert berib o'tirish nasib etsin. Ilohim amin. Bu xonadon bilan Otabek aka bilan yana bir oila bo'lib ketdik desak ham bo'ladi 30 yildan beri. Haqiqat. Ilohim shu ustozlarni, ota bobolarimizni duolari qo'llab turgan bo'lsin. Xudoyim o'zi qo'llasin. Ustozlar endi bizlarni mana bir og'am bor. Og'am deganim bizlarni shu Toshkent tarafga qarab chiqsak, shu inson deb chiqamiz Toshkentga. Muborak olsun. Hadi Fatih'a. Hadi Ülkede ustaların şimdi yaxşı dilek bildirdi. İlahim şuna icabet olsun. Konsertin şimdi yüksek seviyede olsun. Barıp barıp şimdi yaxşı yaxşı unvanlara erişkeysen. Hemmesinde gelip yine tebriklep tabii yani hani enen patiye verdi. Bu partiyle öte ulu partiyle. Hemmeniz yaxşı gün olsun. Amin. Konsertte buraya duramış. Amin. Ilohim amin. Alloh taolo ham ukamizni yo'llarini ravon qilsin. Xudoyim shu san'at yo'lida bir yaxshi niyatlar bilan qadam qo'ygan ekan. Xudoyim shu yana bugun shu bir konsertni boshlanishi Otabek aka shu bo'layotgan konsert chiroyli fayzli bo'lsin. Ustozlarning aytgan duolari, niyatlari mustajob bo'lsin. Amin. Eng go'zal, eng fayzli, eng chiroyli konsert bo'lsin. Va yana niyat qilamiz, shu konsertlarni izlari ham bardavom bo'lsin. Har yil shu katta saroylarda konsert berib, endi bir ardoqli bir farzandini aylanib, hamma shu ukamiz bilan, shogirdimiz bilan hamma faxrlanib yuramiz. Ilohim amin. Ilohim amin. Shu niyatlarimiz, duolarimizni Alloh taolo dargohida mustajob etsin. Vallahi. Bak Ey, Şora bu yardınız. Allah razı olsun. Fuqara reisi. Barliq yo'qlikning egasi, qiyomat kunining podshohi, ayshu kursining egasi, ey yaratgan Allohim, bunday azizat qo'yganlaringga behisob shukrona bo'lsin. Yana ustozlar, hammalar duo qilibdi. Xudoyim biz ham duo qilamiz. Shu ukamizni Xudoyim bu boshlagan ishlari o'ngga boshlasin. Shu ustozlarning Xorazm san'atini har yili shu Og'abek aytganidek. Xudo xohlasa shu konsertlarni chiroyli o'tkazib, shu ustozlar boshchiligida hammamiz borib shu Xorazmni yigitlari Xudoyim shu omadingni bersin. Ham Alloh yuzini yorib o'tdi. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Ustoz. Ortiqbay молодец. Bugungi kunda hammamiz yig'ildik. Keling, keling, Şimdiden ayakta turib, qo'llarini torni olsin. Xudoyim bugungi kunda mana Otabekni xonadonida hammamiz yig'ilib, avvalambor Otabek sana ming marta rahmat. Bu og'zibirchiligimizni Alloh taolo buzmasin. Qancha ustozlardan ayrilib qoldik. Bizlar ham bugunmi ertangmi bu dunyoni tark etamiz. 5 kun so'ngidan bo'lsin. Yana qatorimizda Azamatjondan Xudoyim Alloh taolo ol qulim deb Xudoyim bu shifosini berib, Xudoyim qatorimizga kelib, yana shu avvalgilardan chiroyli qilib qo'lına torni olib qatorimizga yurmaklikni Alloh taolodan so'raymiz. Bugun yana yurakdan bo'lib turgan Yurakdan. bu duolar bu. Xudoyim Azamat shifo bersin. Xudoyim qatorimizga kelib shu konsertlarda sahnalarga chiqib, havo bu yoshlik davringizda yana biza bilan man sahnalarda birga konsertlar qo'yganmiz. Bundan keyin ham bardavomli bo'lsin. Allohdan neyki so'ragan niyatimiz bo'lsa Allohning o'zi yetkazsin. Hurmatli aziz muxlislar, Allohga behisob shukr. Xorazmni katta san'atkorlari ina Otabekni xonadonida mehmon bo'ldilar. Ina shu Ortiqboy ina o'zlarini duosini qildilar. Allohga behisob shukr. Eldimizdagi indikadasi 2 iyunda Xalqlar do'stligi sarayida hamma muxlislarimizni, O'zbekiston xalqini shu konsertimizga taklif qilamiz. Hammamiz shu yerda bo'lamiz, Xudo xohlasa. Yaratganga berganingga buguni bunday kunlarga yetirganingga beadad shukr. Allohdan neni so'rasang beradi degilar. Karami keng. So'radik, ina shu kunlarga yetirdi Xudoyim, yuzimizni yorug' qilg'ay. Ilohim Xudoyim. Shu ustalardan duo oldik, shularning duolari ijobat bo'lib, shu Salomat. bolam ham shularning martabasi ulug' bo'lib Ilohim Xudoyim, ilohim Xudoyim. Xalqni ko'nglini to'lib, chiroyli konsertdan shu xursand qilib, nima deymiz? Uzoq yillar xalqimizga xizmat etsinlar Xudoyim. Qilaversin. Hammani yetirgay. Ilohim. O'rtoqlar, hammangizni xonadoningiz to'yxona bo'lsin. Salomat bo'ling. 2 iyunda kutib qolamiz. Hammani Allohu akbar. Fayzli barakatli bo'lsin. Hammangiz.